Hurmatli obunachilar, mana joy ilma. Mana u podyomdan tushib keladigan joy, katta podyomdan. Ko'chalar asfalt, gaz, svet, suv, hamma sharoit bor. Mana ariqda ham suv bor. Shu yerda 10 sotiqdan 3 ta joyimiz qolgan, sotiladigan. Mana yo'lni ustida. Mana ko'ryapsizlar, yo'lni ustida. Sotilgan joylar ham bor bunisi. Mana u sotilgan 10 sotiq qoziq qoqib qo'yibdi mana. Mana u naki. O'sha chegarasi buni. Keyin narigi tarafda hozir kirib o'tib ko'ramiz. Mana naryoqda bor. Hozir ko'rsataman sotilgan, sotilmagan joylarni. Yo'llar ustida narxini birdan aytib o'tib ketay. 25 milliondan narxi. 25 milliondan bu yerdan joy topa olasizmi? 40 million, 50 million aytib o'tiribdi. Srochniga sotiladi. Hujjatlari joyida. Uylarni qurib qo'yib olgan odamlar, xudo xolasa kadastr qilib ketadi endi. Bilasizki, dasturga tushgan bu yerlar. Hozir kirib ko'ramiz. Mana kirib keladigan yo'llaring, bu yoqni tosh to'kib tekislaydi, ko'cha qilasizlar buni. Kiradigan. Mana bu joy sotilgan. Mana bu joyimiz sotilgan mana kadastr uchun. Binoni tashlab qo'yibdi, ana u hojatxonasini tashlab qo'yibdi. Uning orqasida qoziqcha turibdi mana. O'sha qoziq chegarasi buni. Anaqasiga olingan. Hozir bu yoqni mana o'rta qator ham ketgan. Bu yoq ham sotilgan. O'rtasi mana 10 sotiqdan bo'lingan, o'lchanib. Bu yoq ham qurib tayyorlab qo'yibdi kadastrga, hujjatga.